rostdan ham xitoy o'sha bir kunlik o'yinchoq ishlab chiqarishni xohlaydimi ya'niki sotib olinsa bir kunda sinib ketsin endi mana xitoy o'zi shu o'yinchoqda kuchayishini ham sababi tez sinadigan o'yinchoq chiqarish bo'lgan ular juda arzon qilgan yubka qiliborgan shu bola oldimi mundoq o'ynadimi g'ildiraga chiqib ketadi mundoq qildingizmi, ko'zi chiqib ketadi ozgina mundoq bosib tur, adashib bola turtib yuborsa ham sinib maydalanib ketadi ya'ni xitoyda o'yinchoq chiqarayotganda shunaqa mo'ljallashadi o'zi o'yinchoqchilar bilan gaplashganim uchun bir kunga yetadigan qilib chiqargin deydi o'shanda boyiysan deydi bizani ham o'yinchoqlarni qolip yasatayotganimizda xitoylik ko'rardida sani kallang bormi derdi ha desam nimaga buni bundaq qalin qilyapsan qattiq baquvvat qilyapsan a bu sinmaydiyukeyi olmaydi o'yichog'ingni ketmaydi derdi san qo'yaver derdim man man shunaqa sifatli o'yinchoq chiqaraman butun dunyo oladi hali ko'rasanlar sanlarnikidan ham zo'r chiqaraman deb aytardim